Shunaqangi baquvvat, ishonchli, sifatli qulupnoy ko'chatlari kerak. O'rtalaridan ham olib ko'rsataman mana tomirlarini. Mana. Assalomu alaykum hammaga. Charchamayapsizlarmi, qulupnoychi akalar? Sog'liqlaring yaxshimi? Issiqlarda qiynalmasdan. Xudo xolasa alba ko'chatlarimiz mana уже tayyor bo'lib kelyapti. Xudo xolasa bularga 25 kunlik bo'ldi albalarimiz. Mana shu yerdagi hamma qulupnoy ko'chatlar alba. Bir 10 mingta 10 mingtalar atrofi, 10 mingtadan ziyod qulupnoy ko'chatlarimiz hozirgi kunda mavjud. Kimga shunaqangi bir sifatli deganda hozir sizlarga ko'rsataman. Tek tek mana qulupnoy ko'chatlar tomiri. Menimcha xudo xolasa yaxshi bo'lib yetilib kelyapti ko'chatlarimiz. Shunaqangi sifatli qulupnoy ko'chatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerim 97lik 245 30 06. Pastga hali o'zim yozib qo'yaman описание ga. Ko'chatlarimiz hammasi ona ko'chatdan bostirilgan tanoblaridan. Xudo xolasa hammasi baquvvat baquvvat ko'chatlar bo'lib yetilib kelyapti. Mana yana bittasini ko'rsatay. Mana tomirlar rivojlanishi zo'r. Xudo xolasa 25 kunlik dedimmi, boya shu 24 yo 25 kunlik ko'chatlarda bular. Menimcha yomon emas 24-25 kunlik ko'chatga bular. Shu 10 mingta, 10 mingtadan ziyod ko'chatlarimiz mavjud. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Endi hamma baribir ko'chatlarda, qulupnoylarda hamma o'zi avgust 20-25larga, sentyabr oylariga ekadi. Ko'rinishlari. Sog' bo'linglar, charchamanglar, hamma ishlariga omad. Issiqdan saqlaninglar, issiqdan asosiysi. O'zlaring ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar.